Kim Uyugit. Kimni aytyapsiz oyi? Sen kechalari bilan suhbatlashayotgan yigitni-da? Ha, umi. Ismi Yodgor. Qanaqa Yodgor? Esingizdami? U meni shifoxonaga olib borgan. patri.net Birinchi bizda, keyin boshqalarda. Bo'lmasam, sizga bir shartim bor. Hamma shartingizga tayyorman. Jon ekansan, tana paroxu. Sen bo'lmasang, yo'q menda huzur. Borligingga aylayman shukr. Yonimda bo'lgan jonim bir umr. Mazun boqarman Yakumi kunga ufuqning gulxani kul bo'lguncha men vido aytaman yana bir kunga qaytishing mushtoq kutarman bunda ko'rgan emasman sendek yulduzni hattoki bu yeru ko'p aro tushlarimga kirar bu yarqiroq sensan o'sha gul yuz sochlari qaro Sababini aytadigan bo'lsam, nozik, nimjon bo'lib yurgandan ko'ra, to'lishib, gursillab yurgani yaxshi. Nima sizni ham onangiz gursillaganmi? Asray seni, asray tumorim, yonimda yorim, bo'l vafodorim. Aytusha sensan tuborim. Uzoq kutilgan nafis bahorim Mazun boqarman yakuni kunga Ufuqning gulxani kul bo'lguncha Men vido aytaman yana bir kunga Qaytishing mushtoq kutarman bunda Ko'rgan emasman sendek yulduzni Hattoki bu yeru ko'p aro Tushlarimga kirar bu yarqiroq Sen o'sha gul yuz sochlari qaro Ko'rgan emasman sendek yulduzni Hattoki bu yeru ko'p aro Tushlarimga kirar bu yarqiroq Sensan o'sha gul yuz sochlari qaro Taqdim etadi. Uzr sizga o'xshab bemalol xo'ja emasman. Nima deganingiz endi bu, bemalol xo'ja? Uydagilar meni uzatishmoqchi.